Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal obunachilari. Ikki этаж дом imizni ikkinchi этаж ida bir xonali срочно sotib bo'lgan ekan. Lokatsiyaga e'tibor beramiz. Bu yon tarafimizda Jaloliddin otamizni haykal tarafi, 19 zinamiz yuradi bu yerdan. Зональный damiz. Bu yon tarafimizda vokzal taraf bo'ladi, yurtdoshlar. Shu yerdan chap taraf aylanib ketasizlar, 8 to'g'ri ko'chasida bo'ladi. Shu yerdagi joyni ko'rib chiqamiz. Videoni o'tirmaymiz, yaqinlarimizga ulashib qolamiz. Bahosi ham zo'r bahoda. Desa yetdik. Yurtdoshlar, xonadondan yetib keldik. Ikki этаж дом imizni ikkinchi этаж ida bir xonadonni ko'rib chiqamiz. Har этаж imizda 3 xonadon bo'ladi. To'g'rimizdagi xonadonni ko'rib chiqamiz. Срочно sotib bo'lgan ekan. Bismillah. Ko'cha eshiklarimiz demir eshik. Oyoq telamiz taxta bo'ladi. To'g'rimizda кухня, chap qo'limizda xonasi, o'ng qo'limizda санузел bo'ladi. Bu yon tarafida yana girish qismi. Esa birinchi chetdan tushuntirib boraveramiz, yurtdoshlar. Yerimiz yana vanna tualet joyimiz keng ekan. Ko'plarda ikki этаж larda sal kichikroq bo'ladi. Bu yerimizda ulli vannadan turibdi yana. Idoriy stollarimiz ham bor ekan. Плюс yeri, yurtdoshlar, отопление miz bor yana. Bu yerda yana unitazimiz joylashgan. Bir xonali joylarda ko'p yerda отопление bo'lmaydi. Bu yerda xudo xohlasa olib turib, agarda foydalanaman desangizlar ham, yurtdoshlar, в общем zo'r, Sharq bozorining yonida bo'ladi. Bu yon tarafida кухня. Cho'yin botalar qo'yilib turibdi. Konditsionerimiz, холодильник imiz, kir mashinalardan дом bor. Birimiz кухня si, кухня mebellarimiz, yana gaz plitkalarimiz. Ham bir fonda. Bir yana kir mashinalarimiz ham bor. Artel. Bir de açık yazlık balkonumuz ham bor. Remont esa в общем zo'r bo'ladi, аккуратный bo'ladi. Bu yerimizda yana xonasi. Xonasi ham fonda, cho'yin batalar qo'yilgan, konditsionerimiz ham bor. Yana konditsioner Artel firma. Poylanmasa ishlab turibdi. Yurtdoshlar, yana bir eslatib o'tamiz. Sharq bozorining yonida ikki этаж дом imizni ikkinchi этаж ida bir xonali video uzatdik. Kim aloqa bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga uraverasizlar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 197 million. Kim ma'qul bo'lsa, bemalol telefon orasida sotib olib, muklaringiz bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.